Men tanlagan yo'l. Hayotda yo'llar ko'p. Bizda esa tanlash huquqi bor. Qaysi yo'l bizni nurli manzillarga olib boradi? Bugungi zamondoshlarimiz tanlagan yo'llar, undagi past-u balandliklar, yutuqlar va nurli manzillar haqida hikoya qiladi. Bugungi kunning yoshlari zukko deb o'ylayman. Har taraflama rivojlanish kerak deb o'ylayman. Masalan, hozir til bilishimiz kerakligi juda ham muhim o'rin tutadi yoki bo'lmasam internet sohasida faol bo'lishimiz kerak. Shohida Ermatova, tadbirkor. Bugungi kunda Toshkent viloyati Bekobod tumanidagi Xonqizi tekstil korxonasini boshqarib kelmoqda. 2014-yildan ish faoliyatimni boshladim. Atiga 3 dona mashinka bilan, tikuv mashinkasi bilan ish boshlagan edim. Uyimdagilardan pul olib, bitta mashinkamiz o'rtacha $300 narx turardi. O'sha $300dan $900 iltimos qilib so'rab oldim. Qarshi bo'lishdi. Onamni orqalaridan bir haftami, 2 hafta yalinganman. Bering, qaytarib beraman, chiqarib beraman, iltimos bering, shu ishni boshlab ko'rishim kerak. Chunki o'zim poytaxtda parda yo'nalishida ishlaganim uchun xayolimda o'sha 3 ta mashinka bilan butun tumandagi hamma pardalarni tikib yetkazib beraman deb o'ylaganman. Chunki 3 ta mashinkada shu ishni bajarishga yetardi. Oxiri oldim, niyatimga yetdim. 3 ta mashinka sotib oldim. Kichkinagina joyda arendaga oldim, bitta xona. Bundan sal kattaroq bo'lgan xonani arendaga oldim. Endi ko'rsangiz, u paytdagi qiziqish, xuddi kelajakda bunaqa tadbirkor bo'lib ketishim xayolimga ham kelmagan. Lekin o'sha kichkinagina joyiman men uchun bilmayman. Umuman boshqa zavq edi. Umuman boshqa zavq, koshona de, chunki ilk qadam, bilmaysiz hali. Bu siz uchun rahbarlik, boshqaruv, tadbirkorlik faxri juda ham kuchli edi. Oldinda bunaqa nima deydi, qiyinchiliklar borligini bilmaganmiz. Hammasi faqat zo'r bo'ladi deb boshlaganman. Birinchi nima tikishni bilmay qoldik ish boshlagandan keyin. Sababi poytaxt bilan Toshkent viloyatining chekka tumani anchagina farq qilar ekan. Talab chekka tumanlarda bo'lmas ekan. Buyurtmalar umuman bo'lmadi. Chukunlikka tushdim. Lekin bildirmasligiga harakat qildim. Chunki o'sha uyimizdagi yig'ilgan pulam yoki bitta katta uy olish uchun yoki bo'lmasam to'ylar qilish uchun yig'ilayotgan pul edi. Uydagilarga ham hammasi yaxshi deyman, lekin sir bildirmayman, lekin yig'lab olgan kunlarim ham bo'lgan. Endi nima qilaman? Endi $900 qayerdan topaman? Chunki tumanimizda bunaqa yo'nalish yo'q bo'lgan. Birinchi ochganimiz 3 ta dona mashinka ochganimizda ham ayollar juda ham ko'p qiziqish bildirishgan, kelishgan. Izlanishga tushdik, harakatga tushdik. Birinchi olgan buyurtmam g'ish zavodidan bo'lgan. G'ish ishlab chiqarish zavodiga borib, qarasam oddiygina arzon qo'l perchatkalar tikilar ekan. Ko'zimga oddiyroq ko'rindi, chunki murakkab narsalarni biz tika olmasdik. Iltimos qilib o'sha zakazni oldik. Hattoki foyda qolmasa ham tikib berardik. Chunki nima deydi? Ota-onam yonida, xalqni yonida o'sha kichkinagina joyim ishlab turish kerak edi. O'shani ta'minlab berib turishim kerak edi. O'zimni opam tikuvchilik yo'nalishida o'rgangan edi, o'qigan edi kiyimlar. Tuman sharoitida meni mo'ljallagan o'sha parda yo'nalishi bo'lmaganidan keyin opamga telefon qildim. Turmush o'rtog'idan so'radik, iltimos, ishga chiqsinlar, kiyim kechaklar, ko'ninglar qilib bermasak bo'lmaydi, chunki talab shunga keldi. Ko'nitkaslami? Opamni olib keldim ishga, o'zlari bichib berib, o'zlari tikishni boshladilar. Bitta-bitta unaqa zakazlarni tikib turdik, yoki bo'lmasam ozgina yirtilib qoladi-yu qatidir. Ta'mir, qayta ta'mir ishlarini boshladik. Shunday qilib ozgina qimirlab turdik. Lekin nima deydi, hech qanday foyda bo'lmadi. Faqat xarajatlarimizni qoplayirdik. U orada joyi bo'shatishimizga to'g'ri kelib qoldi. Bo'ldi, bir oy ishladinglar, endi bo'shatib qo'yinglar, yoki bo'lmasam o'sha paytda katta summa yetishgan kichkinagina xonaga ijara haqqini to'lab qo'yishingizga to'g'ri keladi deyishdi. Chunki foyda yo'q edi.
korxonalarni ishlab chiqarayotgan mahsulotimizni yetkazib berishda o'zi katta yutuq edi. U o'sha egalik qilib turgan egalariga qanaqadir juda ham katta mablag' aylantirgandek ko'rinib ketganmiz, lekin ichimizdan o'tayotganini uyimizdagilar bilan o'zimiz bilardik. Hech qanday foyda yo'q edi. Lekin har bitta ishni boshlaganda uni jarayonini o'rganib olish bu juda ham katta tajriba edi. Juda ham katta tajriba bo'lardi. Hokimiyatga chiqib ko'rdik, bizga joy kerak deb ko'rdik, uncha quloq solishmadi. Yig'lab oldik uydagilar bilan, chiqarib yuborishdi, yopib qo'yishdi ishxonamizni. Bir oyda endi ish boshladik degan paytimizda yopib qo'yishdi. Keyin surishtirsak, o'sha biz turgan bino davlat tashkiloti tarafidan yoshlarni o'sha paytdagi kollej bitiruvchilar ko'p ishsiz edi, xabaringiz bo'lsa, o'shalarni bandligini ta'minlash uchun maishiy xizmat binosi qilib qurilgan ekan. Yo'l yo'rig'ini surishtirib, savdo-sanoat palatasiga murojaat qilib, o'sha paytdagi rahbarlarga endi nima deydi? Yaxshi insonlar ham ko'p. Ulardan kuch olamiz har doim. Yordam qilishdi. O'sha binoni o'zimizga davlat tashkiloti bilan to'g'ridan-to'g'ri shartnoma qilib berishdi. O'rtada qanday dallol deymizmi? Unaqa tadbirkorlarni chetga surishdi. Bu bizni meni erishgan birinchi yutug'im bo'lgan. Bugungi kun siyosati tadbirkor ayollarni, ayniqsa ayol tadbirkorlarni juda ham qo'llayapti. Shu paytgacha har qanday taklifimizni qo'llab-quvvatlab kelishgani uchun ham bugun o'sha Toshkent viloyatining eng chekka hududida ham zamonaviy tikuv sexini tashkil qilishga erishdik. Chunki avval bizning hududda tikuvchilik yo'nalishida ish faoliyati bo'lmagan. O'sha markazda kelgan ayollarni har doim ruhiyatini ko'tarishga harakat qilaman. O'zingizga ishoning, tadbirkorlikni qiling yoki kreditlarda to'xtov bo'lib qolsa qaytmang. Bizni tuman eshitmasa viloyat rahbarlari eshitadi. Viloyat rahbarlari eshitmasa respublika rahbarlari eshitishadi. Mana bugungi siyosatimiz yana odamga kuch bag'ishlaydiki, biz qayergadir borishimiz shart emas. Kimidir eshigini soqotlab kutib turib, taqillatib turishimiz shart emas. Ozgina ish boshladik, shu kichkinagina mehnatimizni ham yuksak baholab, yaqinda Tanzila Narbayevani o'zlari kelib ketdilar, ish jarayoni bilan tanishdilar, qizlarimiz bilan suhbatda bo'ldilar o'zlari. Undan keyin ayollar o'ziga ishonchi yana ortdi, xursandchiligi yana ortdi. Xursand bo'laman, xodimlarimiz har doim hammamiz yutug'imiz bu.